Hamagi salom dostlar, sizler bulan her doğum gidek Ali Gaming PUBG Mobile YouTube kanalı. Bugünkü videomda uçu versiyonu top 8'de dünya tan olgan lifehack'ını korsataman. Eslatib o'taman, YouTube servisimizda ID'ingizda bonus bo'lsa 360 48000 so'mga sotib olsangiz bo'ladi. Faqatgina ID'ingizda bonus bo'lsa, adminga ID'ingizni bersangiz bonus bor yo'qligini tekshirib beradi. Donator obunachilarim uchun ajoyib yangilik, akkauntga kirib YouTube olib berish xizmatini yana yo'lga qo'ydim. Bemalol narxlarimiz to'g'ri kelsa, bizdan xarid qilsangiz biz bundan juda ham xursand bo'lamiz va ishonchli va tezkor ravishda tushirib beramiz. Murojaat qilish uchun video kommentariyasidagi stilk orqali o'ting. O'tgan safargi videomizdagi aktiv uchun hammaga kattadan katta rahmat. Mana shu videoga hamma emasdan laklarni bosib qo'yamiz do'stlar. Mana bu biratimiz videoga like bosgan, kanalga obuna bo'lgan va chiroyli kommentariy yozib qoldirgan, natijasida 120 yuz yutib oldi. Xo'sh bolalar, bugungi videomizni boshladik. Diqqat bilan o'tkizmasdan ko'rsangiz, siz ham bittada o'rganib olasiz. Xo'sh, birinchi lifehackimni ko'rsataman. Bu lifehack nimadan iborat? Skat yordamida bo'ladi. Skatga bilsanglar, ikkita odam o'tira oladi, uchinchi odamga umuman joy yo'q. Men hozir sizlarga shuning yechimini ko'rsataman. Xo'sh, skatga mana bunaqangi tarzda sherigingiz yoki kim bo'lishdan qat'i nazar, chiqib olgandan keyin suv otadigan aruja bor. Ana shu suv otadigan aruja yordamida hozir sizlarga qanday qilib ustiga chiqishni ko'rsataman. Xo'sh, suvni otamiz va uchib boramiz. Voy, xato ketibdi. Birinchisi xato ketdi bolalar, nimagaki to'g'ri o'lchamni ola olmadim. Mana buni surib ko'rsak bo'ladimi? Yo'q, vaqti tugab qoldi. Biroz uni bajarganim uchun birozgina qiyinroq bo'lyapti. Sherigingiz bilan qilsangiz juda ham oson. Mana bu joyga otamiz, buni hech farqi yo'q. Xo'sh, ana endi skatni ko'tarishimiz kerak bo'ladi. Skatni ko'targanimizdan keyin mana buni vaqti tugab o'zi ustiga tushadi. Opa. Вот это, ko'rdinglarmi? Ana endi bemalol ikkita odam bo'lsa ham skat ustida uchinchi odam mana shunaqangi tarzda bemalol ustida ketsa bo'ladi. Hozir yurib ko'rsataman sizlarga. Opa. Ketdi. Easy. Umuman tushib ketmaydi bolalar. Bu lifehack juda ham kerakli lifehack hisoblanadi. Sababini aytib o'taman. Deylik, sherigingizga mashina topa olmay qoldinglar, masalan, yoki mashinani baloni yorilib qoldi yoki bo'lmasa benzin tugab qolgan payti, mana shunaqangi tarzda skatni ustiga chiqarib olib, bemalol uchun sherigingizni ham olib ketsanglar bo'ladi. Lyuboy joydan o'tib ketsanglar bo'ladi. Hattoki emotsiya qilsanglar ham skatni ustidan umuman tushib qolmasdan xohlagan manzilingizlarga bemalol deylik o'sha 3-chi sherigingizni yetkazib oborsanglar bo'ladi. Videoni mashina topa olmaydigan sheriklarga jo'natib qo'yamiz. Navbatdagi lifehackimizni ko'ramiz bolalar. Milta Powerda mana shu joyni eng balantiga qanday chiqishni hozir sizlarga ko'rsataman. Blaster yordamida mana bu suv arujasini blaster desak ham bo'laverar ekan. Metga qo'ygan joyimga birinchi chiqib olishimiz kerak bo'ladi. Diqqat bilan o'tkizmasdan ko'ringlar, o'rganib olishlar oson bo'ladi. Mana shu joyda e'tibor beramiz. 6 sekund, 5 sekund qoldi. 1 sekund qolganida sakrashimiz kerak bo'ladi. Ketdi yana blaster, yana sakraymiz va yana 1 sekund qolgungacha kutamiz. Sababi blasterni vaqti ham to'lishi kerak bo'ladi. 1 sekund ketdi. Opa, mana shunaqangi tarzda shu joyga yetib kelamiz va shoshmasdan birozgina keyin to'xtab, keyin yana davom etamiz hozir. Mana shu joyga tushib oldik. Ana endi aruja to'lish kerak bo'ladi. Ikkita o'qi to'lish kerak bo'ladi. Ungacha kutamiz. Aruja to'ldi va yana harakatni davom ettiramiz. Ketdi. Eslab qolinglar bolalar, 1 sekund qolgan payt sakrasanglar bo'ladi. Ketdi. Opa. Diqqat bilan ko'ramiz. Oxirda yana bitta sekretini aytib o'tib ketaman. Ana shu joyda xato qilib qo'ymaslik kerak bo'ladi. Opa. 1 sekund kutishimiz kerak. 1 sekund qolgunigacha kutishimiz kerak. Sabr bilan. Ketdi. Opa, mana shu joyda e'tibor beramiz bolalar. Ana endi blasterni ishlatishimiz kerak emas. Faqatgina sakrasak bo'ldi. Ketdi. Opa, easy. Agar ana shu joyda blasterni ishlatib qo'ysangiz, pastga tushib ketasiz. Blasterni umuman ana shu joyga yetib chiqqan paytingiz ishlatmasdan shunchaki sakrasangiz,
mana shu joyga bemalol easy va zizi chiqib olsangiz bo'ladi. Bu joydan vektor taktikalarini bemalol siz ham qilsangiz bo'ladi. TikTokda chiqadigan vektorni taktikalarini bemalol siz ham qilib TikTokga chiqib ketsangiz bo'ladi. Mana shu joydan pastdagi dushmanlarni o'zi ham chumoladek qirib tashlasangiz bo'ladi. Xo'sh, keyingi layfhakimiz eventda bo'ladi. Diqqat bilan ko'ramiz. Bu nima layfhakligini hozir sizlarga ko'rsatib beraman. Xo'sh, bu joyga hech kimni ko'zi tushmagan, e'tibor ham bermagan bo'lsa kerak. Mana bu joyga qaraymiz, bolalar. Blasterni ishlatgan holda hozir sizlarga ajoyib narsa ko'rsataman. Opa, voy, ozgina yetmay qoldi. Nu, hech qisi yo'q. To'g'ri ishlatishimiz kerak bo'ladi blasterni. Vaqti tugagandan keyin easy mana shu joyga tushib olsangiz bo'ladi. Eventni ichida daydib, sang'ib yurgan dushmanlaringizni bemalol mana shu joydan to'g'ri ikkisini qo'yib olgan holatda easy qirib tashlasangiz bo'ladi. E'tibor bering, bu joyda sizni hech kim topa olmaydi. Mana bu tomondan, bu tomondan chiqqan dushmanlaringizni bemalol yopsangiz bo'ladi. Bu joydan bitta deb o'yladingizmi? Yo'q, adashasiz. Mana bunaqangi o'xshash joy, e'tibor bering. Bu tomonda ham bor. Bunga blaster ishlatish shart emas. Deylik sizda blaster yo'q bo'lsa, hozir buni ham imkonini ko'rsataman. Suvdan kelamiz va eng tepasiga kelib, mana shu joyga bemalol tushib olsangiz bo'ladi. Sizga blaster shart emas, asosiysi suv bor. Suvdan kelib, mana shu tomondan ham bemalol eventni ichida yurganlarni bemalol otib tashlasangiz bo'ladi. Endi men o'zimni zajim berishimdan kelib chiqqan holatda bemalol deb aytayapman. Siz qanday otasiz, bu menga qorong'u, lekin mana shu joyda turib olgan holatda bemalol dushmanlaringizni pakapak qilib easy va easy otib tashlasangiz bo'ladi. Navbatdagi layfhakimizni ko'rsataman bolalar. Abshagada bo'ladi Rangel kartasi. Abshagani tomiga blasteringiz yo'q, qanday qilib chiqsam bo'ladi deb o'ylashinglar mumkin. Men sizlarga hozir buni yechimini ko'rsataman. Bizga suv granatasi yordamga keladi. Suv granatasi juda ham ko'p eventda ham hamma joydan bemalol topsangiz bo'ladi. Ikkita suv granatasini e'tibor beringlar. Mana shu burchagidan abshagani ikkitani otamiz. Ketdi yana bittani. Opa, ana endi ichiga kirib tepaga suzamiz, abshagani tomiga easy chiqib olamiz. Bizga blasterning keragi yo'q. Blaster topishi birozgina suv granatasidan ko'ra nisbatan suv granatasidan blaster kamroq eventda ham o'zi. Lekin suv granatasi bemalol xohlagan joyingizdan topsangiz bo'ladi va mana shunaqangi tarzda ishlatib, abshaga tomiga bemalol chiqib olsangiz bo'ladi. Nafaqat abshaga, balkim qo'lingizdan kelsa boshqa balandlik joylarga ham chiqsangiz bo'ladi. Mana bu joyda poylab o'tiradiganlarni deylik, siz mana bu joydan sezdirmay chiqdingiz va easy eshikni oldida turgan dushmaningizni dirsillatib o'ldirdingiz. Layfhak yoqqan bo'lsa bitta like bosish esdan chiqmasin. Xo'sh, bizda keyingi layfhakimiz yana eventda bo'ladi. Hech kim e'tibor bermaydigan joylarni men umuman ko'zdan qochirmayman. Hozir sizlarga yana bitta shunaqangi joyni ko'rsatib o'tib ketaman. E'tibor beramiz bolalar, kim nimani sezyapti? Ana shu joyga chiqish uchun xo'p, hozir suvga tushib olamiz. Yo'q, bu tomondan emas. To'xtanglar, hozir suvga tushamiz, aylanib o'tamiz mana bu tomonidan. Tepaga ko'tarilganimizdan keyin, hozir tepaga chiqib olganimizdan keyin o'zi ko'rinadi. E'tibor beramiz pastrog'iga. Mana shu joydan pastga tushamiz va e'tibor beringlar. Opa, mana shu joyga kelib olamiz. Iloji boricha bu joyda o'zim sinab ko'rdim. Ana shu joylari zapiska tushmay qolganim yomon alam qildi o'zi ham. Qora kiyimda o'tirsanglar bolalar mana shu joyda umuman dushmanga ko'rinmaysizlar bu joyda. Viktor, Viktor. Navbatdagi layfhakimizga o'tamiz bolalar. Navbatdagi layfhakimiz nimadan iborat? Hozir sizlarga diqqat bilan ko'rsanglar hammasini tushuntirib o'tib ketaman. Xo'sh. Qarshimizda dushman bor. Dushman eventdan Poseidonning nayzasini olgan. Endi Poseidonmi bilmayman, nimani nayzasi. Xo'sh, ana shuni yordamida tornado bilan kelyapti. Bo'ron qilib, hozir ko'rsataman. Bundan qochishni imkoniyati yo'q. O'q otsangiz dushmanga ham tegmaydi umuman. Yerda o'tirgan bo'lsangiz sizni uchirib ketadi bu. Mashina bo'lsa e'tibor beramiz. Mashinani ham uchirib ketadi bu. Hech qanaqasiga bundan qochishning imkoniyati yo'q. Uyga yaqin bo'lsangiz, uyga kirib ketsangiz, qut
qutulishingiz mumkin, lekin ochiq joyda umuman qochishning imkoniyati yo'q. Sizga hozir buni qanday qilib to'xtatishni va ta'sir qilmasligini ko'rsatib o'tib ketaman. Xo'sh, ikkinchi marta tornadoni paydo qilib olamiz. Tornado bu kuchli shamol aylanasi deb tasavvur qilsanglar bo'ladi. Xo'sh, bizga nima kerak bo'ladi? Shu joyda bitta skatni ochamiz va ustiga chiqib olamiz. E'tibor beringlar. Hech qanaqangi tornado skatni joyidan 1 santimetr ham qimirlata olmaydi. Mashinani uchirib ketgan tornado skatga kelganda o'zi ham e'tibor beramiz, ta'sir qilmay qolar ekan. E'tibor beramiz, ichiga kirib ko'rsataman. Umuman ta'sir qilmaydi. Eng tepasiga hozir chiqib, dushmanni ko'rsataman, qanday holatda turganini. Qani bu? Ha, vot. Hech qanaqangi tornado skat bilan bo'lsangiz, sizni uchirib ketmaydi. Layhakimiz sizlarga yoqqan bo'lsa, foydali bo'lgan bo'lsa, albatta like bosib, qo'llab-quvvatlash esingizdan chiqmasin. Men esa sizlarga keyingi layhakni ko'rsataman. Xo'p, navbatdagi layhakimiz Livy kartasida bo'ladi. Bitta layhak Livy kartasida ham topdim, mana shuni sizlarga hozir ko'rsataman. E'tibor beramiz. Mana bunaqangi taxtadan yasalgan minorachalar bor. Ana shu minorachalarni ichki tomonida mana bunaqangi joy bor. E'tibor beramiz. Blasterda bitta otamiz va mana shu joyga easy tushib olsangiz bo'lar ekan. Bunaqangi minorachalar Livy kartasida bir qancha joylarda bor. Aynan mana shu joyda bajarishingiz shart emas. Mana shu joyga turib olib, botlarni chaqirsangiz, odamlarni chaqirsangiz bo'ladi. Mana bittasi keldi hozir. Qani bu? Shagi g'alati qaysi tomondan kelgani umuman bilinmayapti. Nimaga bunaqangi bug bo'lib qoldi? Aa, mana ekan. Mana shunaqangi tarzda botga o'xshab odamlarni chaqirib, bemalol "Opa!" deb sakrab tushib, o'ldirib yuborsangiz bo'ladi, lekin maslahat beraman, obshiy chatni o'chirib oling. Kirisa degan so'kishlarni eshitib qolishingiz mumkin. Xo'sh, navbatdagi layhakimizni ko'ramiz. Yana eventga qaytamiz va yana eventdan bitta sizlarga layhak ko'rsataman. Yana bitta sekretni joyimiz bor. Ana shu qayerdaligini hozir ko'rsataman, e'tibor beramiz. Mana shu joyga blaster bilan chiqib olamiz. Qaraylar. Opa. Bu joyda sizni hech kim ko'rmaydi. Ko'rgan taqdirda ham bu joyda odam bormi deb o'ylagunicha siz bemalol uni otib eventdan kartaga uchirib yuborsangiz bo'ladi. Easy va zizi bo'ladi. Mana bitta go'sh. Ketdi, tayyor. Layhakdan foydalanib siz ham mana shunaqangi tarzda o'z hisobingizga chiroyli killarni yozib qo'ysangiz bo'ladi, lekin dushmaningizni birozgina so'kishiga qolishingiz mumkin. Xo'sh do'stlar, bugungi videomiz shulardan iborat edi. Sizlarga yoqqan bo'lsa men bundan juda ham xursandman. Buni ikkinchi qismini chiqarishim uchun albatta sizlar like bosib, kommentariyaga o'z fikringizni yozib qoldiring. Shunga qarab men ikkinchi qismini chiqaraman. Ekraningizdagi videoni o'tib ko'rishni maslahat beraman. Video juda ham bomba bo'lgan. Hammaga rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha do'stlar.